Mana shu orqamda turgan yengina masro'ka domni 1 kvadratini 600 dollardan xarid qilsanglar bo'ladi akalar. Bitta to'liq obzorini ko'ramiz. Ungacha bitta like bosib, kerakli odamlarga jo'natib qo'yinglar. Kadastrlari chiqqan zo'r xonadonimiz sotuvga chiqarilyapti. Bitta dona podezi bor, bitta dona dom. Akalar foydalanib oladigan holatini qaranglar. Travertinlar qilingan. Bitta podez, akalar pastki qavatida dupleks kvartiralarimiz joylashgan. 136 kvadratli. Ichkari planirovkasi bilan tanishamiz. Kadastrlari chiqqan suv, svet, gaz, kanalizatsiya mavjud. Podezdan kirib kelishimiz bilan mana ko'rasizlar, podezlari ham travertin qilingan. Chiroyli holat. Yana bitta zo'r bonus tarafi bor. Birinchi qavatda olgan odamga mana orqa tarafda hovlilari ham bor, ko'ryapsizlar. Bu faqat birinchi qavat uchun bonus bo'ladi. Va xohlasanglar akalar, birinchi kelib xarid qilgan odam uchun 550 dollardan bonus qilib berishyapti kvadratiga. Bu mana birinchi qavatimiz, 10 ta oynasi bor, tasavvur qarang, ko'ryapsizlarmi? Zo'r qilingan. Planirovka kirib kelishimizda uzun yo'lak bo'ladi. Bu yerda bitta xona, umumiy sanuzel, mana bu tarafimizda yana bitta xona joylashgan. Mana xonalar katta-katta, 100% pishgan g'ish. Bu yerda yana bitta katta xona, korobka holatida sotilyapti. Kadastri chiqqan, hozir kelsangiz, hozir uy nomingizga o'tkazib olasiz. 600 dollardan va birinchi kelgan klient uchun 550 dollardan qilib berishyapti. Va aytganimdek, birinchi etajni olsanglar, orqa tarafida hovlisi ham qo'shib beriladi, akalar. Buni yana pastda, yana birinchi qavatimizda dupleks bo'lgani uchun pastda yana bitta xuddi shunaqa planirovkadagi etaji bo'ladi, akalar. Umumiy hisobda 136 kvadratli 600 dollardan xarid qilsanglar bo'ladi. Akalar, pastki qavatini ham ko'ryapsizlar. Xona-xonaga ajratib razdelniy qilib qo'yilgan. 100% pishgan g'ish, remontlarni boshlab maza foydalansanglar. Manzilga aniqlik kiritadigan bo'lsak, Zamona to'yxonasining ro'parasidagi Qizg'aldoq mahallada katta ko'chadan taxminan 300-200 metr masofa ichkarida asfalt qilingan akkuratniy joyda joylashgan suv, svet, gaz, kanalizatsiya mavjud. Qo'shimcha ma'lumotlarni quyidagi raqamlar orqali olishingiz mumkin.